Bu Al-Andalusda qurilgan eng mashhur va ko'rkam binolardan biri. Uning rasmiy nomi Qurdoba masjid katedrali. Ammo shoshmang, u masjidmi yo katedral? Yoki ikkovi ham. U bugun katedral, ya'ni katolik nasroniylarning cherkovi va unda faqat nasroniylar ibodat qilishi mumkin. Musulmonlarga bu yerda namoz o'qish qat'iyan man etiladi. Bu haqida biroz keyinroq. Qurdoba bugun atigi 300 ming kishilik aholiga ega mudroq shaharcha bo'lishi mumkin. Ammo bir vaqtlar u Yevropadagi eng katta shaharlardan biri va so'nggi ummaviy xalifaning istihkomi edi. Binoga kirar ekansiz, bir-biriga zid me'moriy usullar yuzingizga tarsaki tortgandek bo'ladi. O'ng tomonda nasroniylarning ulkan oltin mehrobi. Chapga qarasangiz, cheksiz islomiy taqasimon ravoqlar o'rmoni. Tosh va g'ishtdan qurilgan qo'shma ravoqlarning rangi ikki xil, qizil va sarg'ish. Ammo ustunlar oralab ketar ekansiz, qarshingizda bahaybat oq gotik katedral gavdalanadi. Bu joy g'aroyib va olachpor o'tmishga ega. Aksar tarixchilarga ko'ra, eng boshida bu yerda rimliklarning Janus xudosiga atalgan ehromi bo'lgan. Ammo 4-asrda bu zaminni Vestgot German qabilalari bosib olar ekan, vayron bo'lgan rimliklar ehromi o'rniga Vestgotlar o'z nasroniy cherkovini qurishdi. Ular avvalgi ehromning ba'zi marmar ustunlarini saqlab qolib, cherkov ichiga o'rnatishdi. 3 asrdan so'ng 711-yilda Vestgotlarni tormor qilgan Shimoliy Afrikaning musulmon armiyalari cherkovga tegmadilar. Musulmonlar siyosiy hukmronlikni qo'lga olsalarda, nasroniylar bu cherkovda yana 50 yilcha ibodat qilishdi. Bora-bora Qurdobada musulmonlar soni ko'payib, masjidlarga sig'may qolar ekan, xalifa cherkovning bir qismida musulmonlar namoz o'qishi uchun ruxsat so'radi. Musulmonlar asosan juma kuni, nasroniylar esa yakshanba ibodat qilishlari tufayli cherkovda ikki din oson qovushdi. Ammo tarixchi Al-Raziyning yozishicha, xalifa Abdulrahmon 1 muayyan bosim yordamida nasroniylardan cherkovni sotib oldi. Shu tariqa cherkov buzilib, o'rniga 784-yildan masjid barpo etila boshlandi. Yillar osha masjid bir necha bor kengaytirildi. Undagi 856 ta ustun bir-birini mutlaqo takrorlamaydi. Qizig'i, musulmonlar ham avvalgi ihrom va cherkovning marmar ustunlarini qayta yonib, ishga solishgan. O'tmishda bir dinni ushlab turgan ustunlar endilikda boshqa dinni ko'kka ko'tarardi. Ortamda ko'rib turganingiz mehrob, go'zallikda tengi yo'q. U 10-chi asrda Al-Hakam 2-chi tomonidan qurilgan. Lekin uning bir g'aroyib jihati bor. U barcha masjidlardagi mehroblar kabi Makkaga qaramagan, balki janubga qaragan. Makka esa bu yerdan janubi sharqda. Buning sababini hech kim aniq bilmaydi. Bir taxminga ko'ra, Damashqdan qochib kelgan ummaviy xalifa Damashqdagi katta masjidning nusxasini istagan. Ammo Damashq uchun Makka janubda bo'lsa, Qurdoba uchun janubi sharqda ekani hisobga olinmagan. Boshqa naqlga ko'ra, Makkadan uzoqda yashovchi musulmonlar oldingi paytlarda qiblani yulduzlar va boshqa taxminlar asosida aniqlashgan va balki yanglishgandirlar. Bu haqida aniq ma'lumot saqlanmagan. Qanday bo'lmasin, u bebaho san'at asari ekaniga shubha yo'q. Gumbazdan tushgan yog'du tillarang yozuvlar geometrik va o'simlik shakllarini jonlantiradi. Lekin atrofga qarasangiz, nasroniy ikonografiyasi, ko'plab avliyolar tasvirlari sizga bu dargoh katoliklar mulki ekanligini eslatishga urinadi. 1236-yilda Qurdobani qirol Ferdinand 3 ishg'ol qildi. 16 asr boshida esa katoliklar Qurdobada katedral qurish rejasini tuzar ekan, tarixiy petitsiyada yozilishicha uni aynan masjid ichida qurishni va uning atrofida masjid saqlanib qolishini qat'iy ta'yinlaganlar. Bahaybat masjidning naq markaziga mana bu katedral xoch shaklida tushgan. 13 asrda katoliklar musulmonlarni siqib chiqarishganida avvaliga bu masjidni buzishmagan, balki chekkasida ibodat qilishardi. Ammo 15 asrga kelib, qirol Karlos 5 buyrug'i bilan bu yerga mana shu dabdabali katedral qurildi. Bu Karlos 5 uchun ramziy ma'noga ega edi. Bu uning musulmonlar ustidan mutlaq g'alabasini anglatardi.
16 asrda Ispaniyadan yahudiylar surgun qilinar va musulmonlarga siyosiy bosimlar oshar ekan, masjidning yer bilan yakson qilinmagani e'tiborga loyiq fakt. Lekin oxirgi yillarda mahalliy musulmonlar Vatikandan masjidning mehrob joylashgan qismida namoz o'qishga bir necha bor izn so'rashdi va rad javobini olishdi. Kurdoba yepiskopining xitob qilishicha, bu binoning har bir qarichi katedraldir. 2010 yilda bir guruh musulmon namoz o'qishga o'tirganida qo'riqchilar qarshilik ko'rsatdi va kelib chiqqan mushlashuvda bir necha kishi jarohat oldi. Bugun ham mehrob oldida turar ekansiz, muntazam soqchilar nigohidasiz. Oxirgi yillarda katedral ma'muriyati bu joy nomidan masjid so'zini olib tashlagandi, lekin shov-shuv ortidan to'liq nomi qayta tiklangan. Qurdoba masjid katedrali 1984 yilda UNESCO umumjahon madaniy merosi maqomini olgan, ammo bir guruh tanqidchilarga ko'ra, u o'zga din vakillarini kamsitishda davom etyapti va umumiy madaniy yo diniy merosni aks ettirmaydi. Kengroq sahnada esa asl ispan shaxsiyati o'zi nimadan tarkib topgan, unda yahudiy va musulmonlar o'rni yo'qmi degan savol ustida tortishuvlar davom etyapti. Asrlar osha bu majmua qonli janglar va dinlar to'qnashuvlariga guvoh bo'ldi. Me'morchilik jihatidan u o'ta muhtasham, ammo xudoga sig'inishga qanchalar muvofiq.